Azizim kundalik, sho'rva to'kildi chog'i akangni sho'riga. Duchor bo'ldik do'stim g'animning zo'riga. Xatar yaqin, biroq orolni bermaymiz dushmanning qo'liga. Kelaversin, biz tayyor, peshonada boriga. Yonda orolda bo'ri, ovchi uning sho'ri. Kim kimligi ayon, men orolni zo'ri. Ahoy! Orolga kim ega? Faqat siz, mana kadastr hujjatda yozilgan. Chaqqon ishlayapsizlar. Barakalla, do'st. Hammaga premiya yozilsin bir yuz. Meni ham qo'sharsizlar. Bugun bank ishlamaydi. Dushanba olarsizlar. Premiya tushdi. Chaqqon ishladinglar. Ofarin, shunqorlar. Orolda xush ko'rdik. Marhabo, sinyorlar. Salom, aziz do'stlar, salom, yoronlar. Robinzon orolida xush ko'rdik, mehmonlar. Bu janoblar kim? Menimcha, yakka tadbirkorlar. Daromad solig'i bo'yicha tekshirish tashlaylar. Yerni noqonuniy o'zlashtirish, ikkovini ham qamaylar. Sud hukmichi? Hukmni ertaga chiqartiramiz. Bugun nima qilamiz? Qanday takliflar bor? Dastavval dengizni quritib, katta yo'l solamiz. Iloji bormi? Biz qila olamiz. Yo'lning ikki chetiga 100 milliard so'mga saksovul ekamiz. Saksovul qimmat. Bunaqa joyda archa yaxshi o'sadi. Narxi ham arzon. Aytaylik, 99 milliard. 1 milliard so'mni iqtisod qilamiz. Cho'lda archa qurib qolsa-chi? Bu yog'i tavakkal. Xudo biladi, u paytgacha qayoqda bo'lamiz. Dengizni quritsak, shuncha baliqlarni nima qilamiz? Qonuniy tender o'tkazib, konserva zavodingizga beramiz. Chaqqon ishlayapsizlar. Bu menga yoqyapti. Robinzon akaxon, bular nima qilyapti? Aralashma. Shaharsozlik bo'lyapti. Yashayversak ko'ramiz. Xo'sh, mana bu o'rmonni nima qilamiz? Daraxtlarni kesib, o'rniga hayvonot bog'i quramiz. Kesish nima kerak? O'zi tayyor bog'-ku. Hayvonlari ham ichida. Yovvoyi tabiat zavq bermaydi kishiga. Biz qancha shahar barpo etganmiz. Shaharsozlikda ho, pishib ketganmiz. Rejalaring sarob! Aralashmang, fuqaro! Xo'sh, reja bo'yicha davomini ko'ramiz. Kesilgan daraxtlar uvol bo'lmasin, sazangiz o'lmasin. Bu yog'ini ham qotiramiz. Qonuniy tender o'tkazib, mebel fabrikangizga beramiz. Chaqqon ishlayapsizlar, barakalla, shunday. Robinzon akaxon! Bular kallasini ishlatadimi bunday? Ona tabiatni tiriklay yeyapti. Jimavoy, qizishma. Aytdim-ku, shaharsozlik bo'lyapti. Borib shahrida qilmaydimi shaharsozligini? A u yoqda qilib bo'lganki, bu yoqqa kelyapti. Bo'ldi, Jumavoy. Kimni echkisi bu? Nima deyapti? Orolni qilma deyapti. Nega bular hali ham ochiqda yuribdi? Ikkovini ham qamanglar, bog'lab qo'l oyog'in. Ekologiyadan kelishchi chog'. Ishkal ko'p yo'q. Gaplashib, bosti-bosti qilinglar. Aziz do'stlar, kelinglar. Och qagandursiz, mehmon bo'linglar. Tashrifingiz sharafiga po'stimdan olinglar. Bu yigit diplomatiyani bilarkan. Jamoaga olinglar. Qurilishga qorovul etib tayin qilinglar. Chorak soatga olamiz. Uzr, shu ekan bori. Chaqqon ishlayapsizlar, barakalla, to'g'ri. Jumaboy, uyg'ot. Ovchini g'ori. Au! Orolda bo'ri. O'q uning sho'ri. Kim kimligi ayon. Men orolni zo'ri. Azizim kundalik. Bugungi voqea shu edi bor. Ona tabiatga e'tibor darmon, mehrdir dori. Orolda bo'ri, o'q uning sho'ri. Haq hamisha g'olib. Biz orolning zo'ri.